Assalomu alaykum ahli YouTube, hurmatli obunachilar. Mana navbatdagi kami pechkamiz. Farg'ona viloyati Xonqis qishlog'iga o'rnatib berdik. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, Salohiddin nomerlarni qoldiramiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Videoga like bosib, kanalda yangilar bo'lsa obuna bo'lib qo'yasizlar. 1.30 ligini o'choqlisdan o'rnatib berdik. Mana uydagilar Qurib berish pechkaga kelishgan yonishlari yaxshi. Ko'rsataymi? xizmatlar ma'qulmi? Ma'qul, yaxshi. Mana tortishlari. Toshlari mana shu so'tyapti mana ham. Qo'nishlari yaxshi, toshlari yaxshi. Mana tortishlari. O'ta go'zal. Yaxshi, toshlari qo'nishlari yaxshi. Vodiy bo'ylab xizmatlar bor. Hamma yo'g'ini o'zimiz olib borib, o'rnatib yoqib beramiz. Bu yerda o'zi azbiz bo'lgan ekan. Tepada shuni azbizga to'g'rilab qo'ydik. Pechka 1.30 ligida mana endi yangilik kiritildi. Oldin mana itlarni bolgarkada so'yilardi, hozir spesial apparatda bukilyapti. Endi unaqa nimalar qoldi. Bukilyapti, bu yerda soya ochib svarkalanardi oldin. Shular endi o'zgardi mana. Xudo xolasa, ishlarimiz yaxshi. Duxovkalari, mana duxovkasi ikkita bo'ladi oldida, orqada bitta bo'ladi. 1.30 likda. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. 4 lik lista bo'lgan. Uydagasi sement xum, shiperdan chiqadigan bo'lsa, azbiz turib olib beradi. Qolgan ham yo'g'ini o'zimiz olib borib, o'rnatib yoqib beramiz. 1.30 ligidan qo'yib berdik. O'choqli variant. Orqa tomonini ham ko'rsatib o'tamiz. Mana hurmatli obunachilar, YouTube ishqibozlari 1.30 likda orqasi mana. Go'zal holatda bo'ldi. Abrisovka g'isht toshdan bo'lgan materiali. Bu issiqqa chidamli, qanoti bor pechka. Aylantirib issiq chiqaradi pechka. Mana tagida lisa bor mana. Taglarida lisa bor, tepada ham mana lisa bor. Xizmat bo'lsa bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Bizdan narxlar aytilmaydi. Keyin yana ayli ko'rib turib, yana ayli oshgan narx bo'lsa, bunchadan desak, bunaqa videoda bunaqa degansizlar deysizlarda, o'shaning uchun narx aytilmaydi. Telefon nomeriga bemalol qildiradiganlar bo'lsa, bog'lanaverasizlar, narxlarni tushuntirib o'tiladi. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.